Assalamu alaykum qimmatli qarindoshlar, yaxshimisizlar? Bugun men sizlarga tuvandagi mazmunlarni sunay deb o'yladim. Birinchisi dunyoning umumyuzlik iqtisodiy ahvoli to'g'risida, ikkinchisi Amerikaning pul muomala bozori to'g'risida, uchinchisi yashanganlarning moliya ojizligi to'g'risida, to'rtinchisi yaqinda chiqqan bir dokladning qisqacha mazmuni, ya'ni Amerikada millioner bo'lishning usuli degan mazmunda to'xtalib o'taman. Oldi bilan dunyoning iqtisodiy haqida. İqtisadi hamkorlik va taraqqiyot tashkilotininki bir necha kunning oldida chiqargan doklatiga qaragan vaqtda dunyoning iqtisodi bu yil kutgandagidek oshmaydi yoki iqtisodning ishida ostalash, chekinish bo'ladi deydi. Sabab bu dunyoninki hozir nihoyat tavrinib turgan geopolitical, jug'rofiyaviy va siyosiy sabablar bilan munosabatlik. Dunyoninki navbatgi dunyoning iqtisodi COVID-19 vabosidan keyin qutulib chiqib terilishga boshlagan vaqtda bir necha ish bo'ldi. Xabaringlarda bor. Rossiya 4 yilning oldida Ukrainaga hujum qildi. Buning bilan Rossiyaga Amerika va Yevropa, ya'ni demokratik ellar Rossiyaga nisbatan iqtisodiy embargo yurgizdi. Ukraina bilan Rossiya dunyoning nurg'un ochliq bozorida ochliq bilan ta'minlaydigan, ziroat bilan ta'minlaydigan, neft, xam neft, tabiiy gaz bilan ta'minlaydigan, ya'ni energiya mahsulotlari bilan ta'minlaydigan cho'ng davlatlar. Shuning bilan birlikda ximiyeviy o'g'it, ya'ni ziraat terishda ishlanadigan ximiyeviy o'g'it va boshqa ikkilamchi ximiyalik moddalar, mahsulotlar bilan ta'minlaydigan bir davlatlar. Urush bo'layotgan vaqtda bu narsalarda uzilish bo'ladi albatta. Xuddi vabo mezgilida qatnash transport, sayohat, yemak-ichmak nurg'un narsa selikkandek yoki uzilib qolgandagidek. Andan keyin 2023-yili O'rta Sharqda to'qinish bo'ldi, hala davom qilyapti. Mana hamda 4 oy ilgari Amerika Ironga hujum boshladi. Buning bilan Hormuz bo'g'zi etilib qoldi. Biz bilyapmiz hozir mana nima bo'layotganini, neftlarning, tabiiy gazlarning yo'tkilishi to'sqinlik uchradi. Bu Hormuz bo'g'zidan o'tadigan, ya'ni may, xam neft to'shiydigan, tabiiy gaz to'shiydigan bu narsalar, ya'ni to'shilgan mahsulotlar, yoki tovarlar deydi. Dunyo energiya bozorining 20%ni tashkil qilgan. Bularning hammasi bir xil palach holga tushib qolgandan keyin yoki intayin yo'q deyarlik bo'lganlikdan dunyoning energiya bozorida talabning yuqori bo'lishi talab bo'lganidek yana, ammo ta'minlash qismi bo'lganlikdan bahoni ko'tarib bordi. Bu bizningki iste'molchilarning dunyo miqyosida iste'molchilarningki yuqoriroq mol bahosiga duch kelgizadi. Ya'ni pul pahallig'i eshyapti. Qo'lingizdagi pulga ma'lum narsani setib olasiz, setib olmoqchi bo'lsangiz, o'xshash narsani setib olish uchun jiqroq pul to'laysiz degan gap. Bu pul baholigi, ya'ni pulning setib olish kuchining tuvanlishi bo'lgan bo'ladi. Shuningdek biz umumyuzlik dunyo miqyosida pul baholigini boshdan kechiryapmiz. Bu sanoatlashgan davlatlarda shundoq, iqtisodiy aran-aran yengayotgan nomrod davlatlarda shundoq. Texi bu xil iqtisodiy, siyosiy tavrinish bo'lgan vaqtda eng buningki ziyni uchraydigani nomrod davlatlar yoki ma'lum boy davlatlarning ichidagi nomrod kishilar bo'ladi degan gap. Hozir dunyoning iqtisodida umumyuzlik ahvol asho, ya'ni bu yilning oxirigacha bo'lgan mo'lchardan qaragan vaqtda bleak deymiz, intayin tutuq, ya'ni dunyoning iqtisodining ko'tarilishidan cho'ng umid yo'q oldimizda. Agar Iran bilan Amerikaning o'rtasida sulhi tuzilmasa, noaniqsizlik ishib ketsa, bu bozorlarda o'zining ifodasini topadi. Biz texnik ko'p ish berayotgan
mal bahasıga duç kelimiz. Hazır tünügün dexe bir ton ham neftninki bahası $98 atrapida bopdu. Bəziler bunu $150 çıkıdı o da. Eğer neft degan sanoatning qeni deymiz. Eğer neftning basımı şuna örilep ketse, bu ishlab chiqarish sohasida, to'shish, nurg'un sohalarda ifoda. Hatto bizningki uyning tok, isitish degandek narsalarning bahosini ko'tarib o'tdi degan gap. Oldimizda agar bu urush yani shuna davomlashsa yoki noinoqsizlik davomlashsa, davlatlar o'tirisida Amerika bilan Iron o'tirisidagi vaziyat yani shunday davomlashsa, birdam sun'iy tuzimizda, bir ham sun'iy tuzmaymiz desa, bozor tayin taksiz bo'ladi, o chaqda tavrinish ko'p bo'ladi. Bozor xuddi kishilik munosabatda turaqsizlikni odamlar yoqtirmagandek, bozormi noinoqsizlikni yoqtirmaydi. Şoňa hazır halat şu, anadan keyin şu nimelerninki alaqy ximilik oğutlarning osu mahsulot ziraatlarning mahsulotini oshiradigan ximilik oğutlarning qis bo'lishi, anadan keyin şu urush tufaylidan helium deydigan yerim ötküzgüçleringe işletilgan şundaq şu nimelerninki alaqy moddalarninki kam bo'lishi, bozorda qis bo'lishi dunyoning iqtisodiga nisbatan intayin salbiy ta'sir ko'rsatadi. Namratlik ig'irlab ketadi, ocharchilik kriz kelib chiqishi mumkin deydigan shundaq ishlar o'tirib qo'yilyapti. Agar bundan keyingi qolgan yarim yilning ichida vaziyatda, dunyo vaziyatida azroq turaqlashish bo'lmasa, bizning oldimizda yana shundaq iqtisodiy jihatda x paslik bo'lib, umuman aytgan vaqtda dunyo miqyosida aholilar yani iste'molchilar, aholilar bakbaylarning pullardan tijoriy ular buning besimga uchramaydi. Besimga uchraydigani yanalam bizning gapimiz bor, birov tugab ketib qolsa, zab o'lgan zab deydigan. Endi kimga bo'ladi bu ishlar desa, bu zab odatdagi fuqarolarga bo'ladi degan gap. Şu dünyanın iqtisadi to'g'risida shunday so'zda, ikkinchisi pul muomala bozori to'g'risida. Amerikaning paycheki bozorida uzluksizligidek ish bo'lib kelgan, tavrinish bo'lgan, ammo umuman tavrinish bo'lsa-mu, bu ish yuzlanishini olgan. Buningdagi asosli sabab o'tgandagi Galaxy yarimda degandagidek mal bahası yuqori, o'simlik suti yuqori, paychaklar yuqori, paychaklarning bahasi yuqori, kapital bozori yuqori. Uning kapital bozorining yuqori bo'lishiga sabablar Amerika hukumatiningki hajlagan puli jiq. Uning nimishqa jiqligini o'tgan qisqacha tushuntirib o'tgan edim. Andan keyin shu texnik şirketlerinin sun'iy aql ve sonliq ma'lumot markazlarini qurishga solgan mablag'ining ko'p bo'lishi. Ya'ni artificial intelligence, sun'iy aqlga solgan mablag'ining ko'p bo'lishi bu bir sababdir. O'tgan yil paychega bozorida Magnificent 7 yani saltanatli 7 şirketning paycheki SP500 da, SP500 cho'ng shirkatning ichida eng cho'ng shularning paycheki ortib manganlik uchun boshqalarni so'rab mangdi deb bir tushuntirgan edik. Yani umuman aytgan vaqtda shu pan texnik Amerikaning pan texnik shirkatlarininki texnikadagi kuchlikligi paycheki bozorining ko'tarilishini keltirib chiqargan deb. Albatta iqtisodda nurg'un sohalarga ayrildi. Yemak, ichmak, banka, uy mulk, ishlab chiqarish va hokazo deganga o'xshash. Ammo bu Amerikaning yaqinqi mezgillardan bu yanqi paycheki bozorining pul muomala bozorining ko'tarilishida sun'iy aqlga va sonliq ma'lumot markazlariga selingan mablag'ning ko'p bo'lishi. Bu institutional investors deb qo'yamiz, mana muassala, cho'ng mablag'li shirkatlari
pension fond şirketleri, mesela pensiya pulunu başqarup turgan şirketler, məbləğçilik şirketleri bularningki turkumlar başqa paylarni setib olishi, şunun bilan birlikdə retail investors deb qo'yamiz. Sizga o'xshash, menga o'xshash Robinhooddan yoki Coinbase'dan hisob ochib olib, paycık algan retail parça mablag' sağçılar. Bularningki mablag' silishi to'g'risida tüpaylidan bo'layotgan ish. Endi mana shu yaqinqi haftalardan buyon kripto, ya'ni shifrliq pul bozorida, ya'ni shifrliq pul bozorimi, pul muomala bozorining bir qismi. Shifrliq pul bozorida çöküş var, ya'ni mablag'ning eqib ketish var. Bundan sabab nima desa, ma'lum mezgildan keyin oq qarisi qora, teg'i tog' beg'i bog' bo'ladi. Nurg'un kishilardagi boy bo'lish qizg'inligidan ko'rarak vasvasi, boy bo'lish vasvasi nurg'un kriptolarni bozorga silyapti. Bularning ichida nurg'unlar mo'lloq etib ketdi, ba'zilari qolib qoldi, ba'zilari haqlar umidvor qarayotdi. Shifrli pul bozoriga silingan mablag' bir vaqtda 4,5 trillionga yetgan ko'pchilik. Hozir aran 2 trillion atrofida, ya'ni 50%dan jiqroqi pul uchib ketdi, ya'ni haqlar chiqarib oldi degan gap. Ba'zi kriptolar vayron bo'ldi, ba'zi kriptolar vayron bo'ldi, bu haqning puli uchib ketdi degan gap, yo'qolib ketdi degan gapda. Aynı vaqt setib olganlar setib oldi, pul tepib olganlar pul tepib oldi. Şoňa mening birini tatib kelyotgan har qandaq bir yangi shifrliq pul bo'lsa, uning g'adadan ziyoda boshchilab mo'lloq etib ketmay, bu buning qima xarakteri, doğutikish qima xarakteri jiqroq bo'lgandan keyin o'zimiz ko'taradigan ishni qilaylik deb, masalan, $500 qilib qo'yma, $500 qilib qo'yma deb. Shaxsan men shunday qilgan. Ba'zilari foyda verdi, ba'zilari uchib ketdi. Bozor degan shu. Payda va ayada ziyon bor, jan bor ayada o'lim bor degan shu. Qazo va o'lim bor degan gap shu. Hamda ma'u dunyo vaziyatidagi ma'qul davolg'ishlar, urushning davomlashishi, to'qinishning davomlashishi paychaka bozorida o'zining ta'sirini ko'rsatyapti. Kishilar hozir tönögün masalan, tönögünni elip esa çarşamba günü İran, Kuveyt, Qatarningmi? Kuveytninki xalqaroliq aerodromiga hujum qilib qo'ydi-da, raket atdi, anadan keyin uçqusuz aeroplandan hujum qildi. Buning natijasida shuning ta'siri bor. Hamda shu paychakada tavrinlab Yevropaning paychaka bozori, Amerikaning paychakada cho'kish bo'ldi. Kripto bozoridami, shifrli pul bozorida mablag' chiqib ketdi. Kishilar digital asset, ya'ni sifirliq mulkdan nimaga o'tib oldi-da, fiziklik asset yoki oltin yoki kumush yoki bo'lmasa shundaq neftniki paylarga, ma'naga o'tkyapti degan gap. Ya'ni noaniqsizlik, to'qinish, dunyoviy to'qinish, tashvish, bularning hammasi iste'molchilarningki yoki mablag' sog'uvchilarningki psixikasiga ta'sir qiladi. Masalan, biraylarga jamoatga bir shab kelib qolsa, oldingi keldigan haftada tok bilan ta'minlash yoki tok berilmaydi ekan, ammo bizning shaharga desa, nima bo'ldi, haqning hammasi chiqib sham kirsin, ashuna narsalarni ilib oladi degan gap. Bu ish bo'lishi mumkin, bo'lmasi mumkin, lekin kishilar shuni tayyorlik qildi. Ya'ni kishilar qaror chiqargan vaqtda, qaror ma'lum narsa tanlash ilib bo'lgan vaqtda, qaror chiqargan vaqtda shu vaqtdagi o'ziga erishgan uchurlar asosida olgan gap, o'qigan material, ko'rgan narsaga qarab turib qaror chiqardi. İnsan degan shunday bo'ladi. Hissiyot bilan ish qilamiz, aql bilan ish qilamiz. Men bu to'g'risida ba'zi leksiyalarni so'zlab berdim. Masalan, Morgan Housel'ninki Pulning psixologiyasi degan kitobida shunday mazmunlar bor. Odamlar 200 mablag' silib $100 foydasi, $200 foydasi vahshiy qo'shilib ketadi. Ammo $200 ziyon tassa alamet qayg'urib hasrat chekib ketadi deb. Ya'ni foyda qaragan vaqtda ziyonning foydaning qo'shqilcha qaraganda o'xshash miqdordagi ziyonning azoblishi, qayg'u silishi vahshiy bo'ladi deb
Menimçe bek ziyan tassaq bek ahvah urup ketsek bolmaydy. Can bolsa can, aş bolsa qazan deydi. Şunama. Şoňa bilip meblag silişimiz gerek. Yani insap bilen meblag silişimiz gerek. Yani insap diýen naýat mühim gep. Ben naýat ýaşy görmem bunu. Aç göz boluşky bolmaýdy. Az ýegen köp ýeýdi diýen gep bar. Köp ýeýmedigen pok ýeýdi diýen gep bar. Bu atalaryň gepine aman asly tutuşymyz gerek dep oýlaýmyn men. Şahsan men asly tutuşykdyryşymy. Ýa-ki bir işe ýoluksam ata-bobalarymyz nime diýen bogytmyş da dep oýlanyprak iş kılışık tırışman demekçi. Bäzide insanlyk hatalygyny ötküzip koýmyş. Ben de ogan diken. Ama pul muamele meselesi gelgen wagtda bazardyky uçurlaryna diqqat kılmasak, bek aç gözlük kılıp kesip bolmaýdy dep. Hem de men temini 3-nji meselege, 3-nji temaga ýetgenmi. Ya o bolsumy Elon Musk'nınki SpaceX'ninki pay çeki hakkında. Pay çekinin IPO, Initial Public Offering deydi bunu. Hoş, Elon Musk'ni dünya biladi hazır. Dünya ya kadimki dünyavi kahramanlarını bek biladi. Feylasuflarını Aristotle, Sokrat'ni, Alexander, İskender Zulkarneynni tarihte ötken yakumsi ýakynky davrlarda ötken Mustafa Kemal Atatürk'ni yakumsa hazırkı zamanda kim dese hazırkı zamandaky çoň baylany Elon Musk davrimizdeki çoň baylanyň biri. Bu 2002-nji ýyly SpaceX diýen şirketini kurgan. Elbetde onuň nurgun şirketleri bolan eken. Twitter'ni setip aldy, Tesla we elektrikli maşina. Şunama elektr bilen tokulanmagan maşina. Anandan keyin nurgun bir şirketler bar bunyň. SpaceX ýany birisi. Bu SpaceX'niň kurulgyna 24 ýyl boldymy? 2002-nji ýylda kurgan. Hazır baş orny Texas'nyň Starbase diýen ýerde. Bu SpaceX asasen boşlukka raketa koyup berdigan, anandan keyin sünni akıl münasebetlik, anandan keyin boşlukdaki tor mulazamat bilen şugullanýan Starlink diýdigan bir terkipler bar o diýme. Ukraina ýawyşyda, Ukrainaga müşijatda Ukraina askerlerine karşı tarapdaki düşman güçleriniň ornyny belgilep berişde ýa-ki alaqada ýardam edekken. Bu adamnyň şu SpaceX diýen bu şirketiniň pay çekini aldymyzdaky hepde bazarga salady resmi. Yani ikinci bazarga salady. Birinji bazarda iki kısımda alaqy investment meblagçylyk şirketleri underwriting müşe işini orlaşdyganlar bölüşip aladym. Köp kısmyny her gaýsy çoň milyonlap, neçe milyonlap, neçe yüz milyonlap ýa-ki hatda milliardlap setiliş mümkin. Men faýdaly diýip okşa şirketler ýa-ki bolmasa başga şirketler, Charles Schwab diýen okşa şirketler setiliş mümkin. Şoňa IPO'ny taqatgan birinji küni bäzi mölçerler qaraganda 75 milyard dollar pul jygyldy diýdi. Çünki şirketniň bütün taqatgan peýiniň hemini setip etmeýdi. Mesela Elon Musk onuň 50%-ni köpürekini qo'lda tutsa 6 aýgacha onu setip çykamaýdygy diýen maşyna kanunlary bar bularynki. Ama bir kısımla o iki kısmını setip alady. Setip algandan keyin ikinji bazarda o Nasdaq'ta, New York Stock Exchange aksiya bazarında bula bizge okşaş retail paç-purat meblagçylarga koyulup berildi. Biz şu ýerden elip setip kılymyz. Ayni çağda esinde 2015-nji ýyl, o diýme 2014-2015-nji ýyl. Maýy New York kelip Alibaba New York bazarga salgan wagtda $68 setilgan näse bazarga çykyşlar 82 dollardan başlanyp ketken. Yani iki kısımda özünün adamlarga institutional investors dep koýmyz, muassaseleşken meblag sagçylar wasasyn banklaryny gözledi. Anykin özünün hyzmatçylaryga, şu şirketniň gurguçylarga, şu şirket töp goşmuşlarga tahdid edildi. Andan keyin bir kısmını ola ikinci bazarda başka cemaatga geçirdi. Yani bir hususi şirket, the private company will become public company deymizde. Bir hususi company amwi şirketke aýlandy diýen gep
Çünki siz şirketning paychekini satdingiz degan gap, sizning şirketning paychekini tutgan adamning sizning şirketga nisbatan muayyan ig'dorchilik huquqi bor degan gap. Haqqi bor degan gap. Agar qo'lingizga shu şirketning payjiq bo'lsa, shu şirketga bo'lgan ig'dorchiligingiz qurildi degan gap. Ama Elon Musk'ninki hamda şu şirketninki peyi odatda ma'lum bir şirket o'zining peyini bozorga solmoqchi bo'lsa bir range, ya'ni bir intervalni berdi. Bizningki şirketning peyi $19 bilan $35, $19 $50 atrofida bo'ldi. Rasmiy bozorga tushgan chaqda u son o'zi baho o'zgarishi mumkin. 40 dan tushishi mumkin yoki bo'lmasa 20 dan bo'lishi mumkin. Mesela sizlarga kelish mumkin Robinhoodda palon şirket paychekini bozorga solmoqchi, qiziqamsan deb. Men qiziqaman deb, 100 ni olaman deb undaq set aside money pul qo'yib qo'ysam, ya 10 ni berdi ya 5 ni deganning hammini bermaydi. Şuna aslida 100 ni 100 ga erishaychi desam, 1000 ni olaman deb talab qilsa bo'ldi ekan deb o'yladim men. Ma'lum. Shundaq. Bu gapni deyishdan maqsad nima desa, mening yozgan kitobim Pul ma'mulga mablag' silish degan kitobimda men shuni degan. Biz shu paycheki bozori bor davlatlarda yashayotganlar. Amerika, Yevropaning har qanday davlati, Kanada, Yaponiya qatorliq mushta davlatda yashayotganlar cho'qim shu bozorni tushunishimiz kerak. Bozordan nap chiqadi, yaxshi tushunsak demakchi. Chunki deganda ma'lum chiqimlarimizni ko'tardi, uni yaxshi tujubilab mansaq, ochko'zlik qilmasak, ochko'zlik qilganda hech chataq. Xo'sh, endi bu SpaceX degan bu shirkatninki peni tönögün bular bekitibdi. $135 dan bozorga solamiz deb. 2019 yılı Saudi Arabistan'ın Aramco neft şirketi, onun keyine devlet var. Bozorga solgan vaqtda şu günü şu şirketninki peyini taqatgan chaqda şirketning umumiy qiymati $1.7 trillion yarab ekan. Elon Muskning uningga meshib ketadi o davlatda $1.177, ya'ni $1.770 milliard qimmatli shirkatga aylandi. Elon Musk shuning bilan dunyodagi tunji trilloner bo'ladi deydi. Ya'ni bu milliarderdan 1000 ni bir yerga qo'ysa 1 trillion chiqadi degan gapdir. Dunyoda trillionlar chiqib baxmabdi ekan. Xo'sh, endi shu SpaceX'ninki pay bunun gibi bek jiqulab ketdi. Onun tashviqotchilari va guppangchilari va dumbaqchilari va anda bo'ldi, bunda qildi. Elon Musk Tesla'ni manda qilgan, onun peyi manchidan bozorga tushgan, manchi yilda bu manchiga yetdi. Bu cho'qim payda ko'rsatdi buning qilg'ashi, mushning shirkatning mush boshqargan şirketning peyini olsa ro'naq topadi, boyvoqli bo'ldi deydigan odamlarning gapini jiq anglaymiz. Jiq anglaymiz. Mushna chaqda ba'zi bir qarindoshlardan ap qo'ysak bo'ladimi, o bu deganlar bor. Ap qo'ysak bo'ldi, bo'lmaydigan yeri yo'q. Lekin bakchiq umid bog'lab ketishga bo'lmaydi. Xususan shaxsan men deb beraman sizlarga, men azul ap qo'yman. Taqatgan kuni. Men masalan Elon Muskning bir shirkatda ishlaganim yo'q. Shunga menga ichki qismda hech nima bermaydi. Faqat ikkinchi bozordan olgan gap buni. Bu har qanday bir paycheki shirkat paycheki tarqatgan vaqtda bular Elon Muskning SpaceX o'xshash bunday shirkati. Eng naf ko'radigan kim desa, shuning shirkatida ishlayotganlar. Ularga reward qilib mukofotning o'rnida shu shirkatga ishlayotganlarga ma'lum sonda paychekini berdi bular. Çoğun bunaqa taraqqiygan shirkat, istiqbolli bor shirkatlarda ishlaganning foydasi shu. Non-profit, ya'ni g'ayri foydali xarakterli shirkatlarda, ya'ni mahsulot ishlab chiqarmaydigan, foyda ishni maqsad qilmagan shirkatlarda ishlaydigan xizmatchilarningki, idora organlarida ishlaydiganlarning bundaq ortiqchiligi bo'lmaydi. Bundaq cho'ng pharmaceutical company, ya'ni dori tadqiq qilib ochib va ishlab chiqarib sotadigan shirkatlarning bundaq texnik shirkatlarda bu xil adlaylik bor, bu xil ortiqchilik bor. Ya'ni xizmatchilarga bonus, mukofot berdi, anadan keyin mana shunday peyni taqatgan vaqtda ichki shirkat, ya'ni private company, xususiy shirkat, ommaviy shirkatga, ya'ni public companyga aylangan vaqtda paycheki taqtish orqali ularga ma'lum sonda pay berdi emasmi? Shu payni setib bular ba'zilar boy bo'lib ketadi degan gap.
Xoş. Hem de şu SpaceX'ninki $135'dan düşküdek. Hazır 3 şirket vardı. Pentexnik şirketi dünya dikkat kılatkan. Bizlam emas, Amerikalik kişiler emas. Şuna dünya Kanada, Yaponiya, hatta Xitoydagi adamlar, Yaponiyadagi adamlar pul topma deydigan adamlar dikkat kıladigan 3 şirket vardı hazır. Patiqında payları taqtıldı mesela SpaceX'nin kiler hep taqtılsa anandan Anthropic'nin anandan yani birisi OpenAI, Sam Altman'ınki. Elon Musk SpaceX'ninki kurucusu var. Sam Altman OpenAI'nin bu sünni akıl şirketi, yani bir sünni akıl şirketi Anthropic. Onunki Daryo'ga deyim ismi. Dario bir nima, Dario bir nima. Bularning paychaga bazağı silindi. Menimcha bularninki paylary bazağı silingan vaqtda az toldan ap qo'yish kerak deb o'ylayman. Az toldan ap qo'yish kerak. Bak jiq elib chiqib bo'lmaydi deb o'ylayman. Shaxsan men unda qilmayman. Sabab bularninki payda berishning ehtimolli bo'lgandek ziyon tortishning ehtimolli bor. Balkim 1-2 yilgacha hech qanday o'smasligi mumkin, ziyniga menish mumkin, 3-4 yildan keyin payda berish mumkin. Şuna Warren Buffett, Charlie Munger deganga o'xshash pul ma'mul do'konlarininki mablag'larga tavsiya qilgan nima desa, mablag' silish odatingizni yetildiring, izchil bo'ling, sabrchan bo'ling deydi. Hargiz yarim yo'lda namozroq paydan kiriblar chiqib ketmang deb. Ma'lum bir şirkatdan payni uzun mezgil tutsangiz şirkat bu jarayonda vayron bo'lishi mumkin. Ma'lum şirkatning masalan men buni so'zlab berdim-ku deyman, Patco deydigan 2001-yili shu Amazonga o'xshaydigan bir shirkat dunyoga kelib, bir yil bo'lmay pay chekini taqib bir yil qolmay vayron bo'lib ketgan bir hikoyasi bor. Bir asrimda yozdim-ku, qandoq shuni bir kitobimda yozdim-ku, yozmadim-ku. Lekin Amazon desa Amazon taraqqiy qiladi. Taraqqiy qilib mana cho'ng boy shirkatning birisiga aylandi. Şuna OpenAI'nin, Anthropic'nin kim mava bular hem sun'iy aqlga munosabatlik. Mava SpaceX'ninki boşluq, alam boşluğu rakta qo'yib beradigan hem sun'iy aqlga munosabatlik şirket. Ikisi qaragan chaqda ma'nan kishilar pek umid bor qarayotdi. Uning ustiga Elon Musk o'zini bir markolab ketdi-da. Buningki shirkatning penaqalli boy bo'ladi, pul topa olamiz deb. Bay bo'lamsiz, pul topa olamiz, topolmamsiz, uni baza belgilaydi. Atağma baza, anağma baza degani shu, uni baza belgilaydi. Lekin kishilar umuman umid borroq qarayotganlar bor, umidsizroq qaraydiganlar bor. Chunki bu SpaceX o'zi Amerikaning NASA, Amerikaning har turli armiyasi, qurolli havo armiyasi bular bilan munosabatlik. NASA degan fuqsilar, davlatlik aviatsiya va boshliq olam boshliq idorasi. Bunun keyin hökumət var degan gap. Hökumətning milliardlab to'xtamlarini oladi demak. Bu bir SpaceX'ning paylarini setilishiga nisbatan bir rag'bat berdi. Chunki bunun keyin hökumət va Amerika hökuməti var degan gap. Nurg'un to'xtamlarni berdi-da, milliardlab yilda. Ama asasen bu payı taxtılgan vaqtda bunun paydasını kim ko'rdi desa, shu SpaceX'ning eng jiq paydasını kim ko'rdi? SpaceX'da ishlaydiganlar, Elon Musk'ning do'stlari, oila a'zolari yoki ham shunaqlar burun mablag' sag'anlar. Ichki qismda-chi pay rasmiy bozorga taqilish silinishdan burun ma'lum bahoda kelishib setib olgan muassalashgan mablag'li shirkatlar. Anadin ki sizga o'xshash odamlarning payda ko'rishimizga yillarcha vaqt ketadi deb o'ylayman men. $135 setilsa dastlabda bu $135 setilsa odamlarning dunyo miqyosida buni setib olgan odamlar bu pay 200 ga shu birinchi kunlar 200 chiqib ketishi mumkin. Ananikin asosida 170 tushib qolishi mumkin, 150 tushib qolishi mumkin, 100 ga tushib qolishi mumkin. Lekin yillarning o'tishiga ergashib 200 ga, 300 ga, 400 ga yetishi mumkin oxiri. Shunday bo'ladi bu trajectory deb qo'yamiz-ku, yo'l xaritasi shunday sizildi bunday shirkatlarning. Umuman shaxsan men misol umidvor qarayman, ya'ni buningda qisqa muddatda
пайдалы қысқа müddətli ziyan tartışının ihtimalı yuqarı. Ama uzun yol koygan vaqtda, uzun vaqtni oylagan vaqtda paydalı oldu dep oylayman men. Şoňa bunu az-azdan setip elip, ahvaly qarap setip elip, andan asasda köprek juglap meniş gerek dep garaýman men. Çünki Elon Musk'ninki New York vaqti gezdi bir çağda Elon Musk'ninki 20 yıl içinde digen qıygan va'dalaryny orunluşyny statistika beqip eken özüniň X'de ýa-ki ijtimai mediada digen gepleri qarap durup, mesela 2011 ýyl okup biz 15 yıl bilen 20 yılın içinde 10 yılda 15 yılın içinde Marsga adam yollaýmyz dep. Şu wagt ötdi. Yollaýaldymy? Ýok. Hem de hazır mı SpaceX arkalı nemi demekçi bu dese biz boşlukta başka planetada sünni akıl sallık məlumat merkezi kurmaz davet. Alem kimlerini evetimiz Mars itimiz deydi. O Mars yer şartın Mars'ın ibaret planeta 140 milyon çakırım şiralıktı da. Şoňa bu Marsga adam äwätiş uçak gemisi äwätişke unda onçula oňay bolmaslygy mümkin. Ama muşunda men onda kılma diýen gepden çoň wärdisinden 602 ni jygyp bular karasa 19%ni bergen wärdilerin işte 19% däl wagtda amalga geçipdi. 35% wagtda amalga geçmapdy ýa-ki jygyrak wagt ketipdi. Kalganlary enik emasken. Ama şundaq ekan. Demek 600'nün içinde 19% amalga aşardy digen gep 5'den işte 1 amalga aşdy digen gep herhalde şuna ama yaman emas. Şoňa muşu noktadan agan wagtda bu hem itiba hem etolog hem suprasumulog digen boldy da. Şoňa SpaceX'ninki bazağa selinçilerle az-azdan epmagan yaxşı, incremental, tadrici, asta-asta epmagan yaxşı məbləğiniz bolsa dep garaýman men şahsen. Ama özümüzge baglyk, Elon Musk'ymyz äminimizge baglyk, çöntükimizge baglyk, pulumuz barmy, ýokmy diýen okşaş. Bäzi paýlanyp goýgan bolsak, bak uzun turup ketken bolsa, ösmegen bolsa, onu setip mana ap goýsaňyzmy bolady dep oýlaýmyn şahsen. Ben şunda kılışım mümkün. Lekin yaman yere 10 sitvetkenlikle ösep geçişim mümkün. Baza şunda. Hoş. Emde men gepni 4-nji noktaga ötgeymen. 4-nji nokta nime digen wagtda 4-nji nokta Morningstar digen bir näşr apgarada çykkan gep. Amerikalıklaryň milyonlar boluşyna usuly dep. Amerikalıklaryň milyonlar boluşy. Pul tepep milyonlar bolaş, nurgun adamlaryň düşe. Bunu alaqy ham hyýal bilen gurup çykylmaýdy. Herket kılıç, oylaş, planlaş, teşkillaş, tedbir eleş, kılıç arkaly bolady. Ameli herket bilen bolýar. Bäziler ticaret nemelerini setip alady. Ticaret, bäzi ticaretlerini setip aldy. Kırjydygan, meselem kırjydygan ýa-ki her xil sod saraýlarynyň ýeniga mundaq bir su satylgan botkalarını koyup koyduğan, ya küçük ticaret restoran yürgüzdüğün. Ama ben pul mamla bazarda kanda bay oğlu milyon oğlu diyen vakitte Amerika'nın faydalı dediğin bu şirket, o husus şirket, o pensiyonerların pulunu meblağ kılıp saladığın. Bulanın bayqışça, ulanın azalarının içinde, xeridarlarının içinde şu 201K bilen 203B uzun yıl üzlüksüz meblağ kılıp milyonlar vağlardan sani iş mi yaptı. Demek ben bu kanalın birincisi pensiya pulu meblağ kılıp Amerika'nın pul mamlı bazarda. Şunu olan başlayan 201K, 203B'ge. Bunun artıqçılığını ben kitabımda sözlegem. 30 yaşlıq, 35 yaşlıq eni sыңırlar, eğer bu şeylerini anlap qalsanlar, Amerika, Kanada, Yaponiya, başka Avrupa devletleri bolsanlar, pulunlarının məlum qismini, aşında şu üzanlı yaşayatqan devletlerin ki pensiya tüzümüge qarab, şunu düşünüp, muşundaq şekildeki, muşuna oxşaydıgan programma çoxum ba. 201K, 203B deydigan. Üzlüksüz çışınını çidap, yeni maşin elvanmay,
100 ming dollarga, yeni so'm kelib olmay 20 ming dollarga, payjeki bozorga uzluksiz qo'yib mangsangiz, 20 yildan keyin millionlar bo'ladi ekansiz. Albatta, bir 20 yildan keyin million pulning setib olish kuchi hozirgi setib olish kuchidan tuvan bo'ladi. Chunki mol bahsi eshib mangdi, ammo yashangan chog'ingizda muhtojlikda qolmaysiz. Moddiy muhtojlikda qolmaysiz, ammo teningiz salomat bo'lsin. Bu gapni deb qo'ydim. Endi yana bir ish, abay men deb o'tdim. Matematikani so'zlab berma deb. Yashanganlardagi moliya ojizligi bu nima gap? Bu nima ishga buni deb qoldim degan vaqtda hozir Amerikada yoshi 60 dan oshgan odamlarni to'g'ri aldamchilari telefon qilib, hatto sunniy aqldan foydalanibchi, ma'lum birovning navrisining ovozini do'rab, "Voy cho'ng apa, voy cho'ng dada, mening mashinam buzilib qoldi, apamga deyishdim, dadam deyishdim, qo'rqdim. Mashinamni o'ngishdim, menga bir pul versa, o bu da 5 mingdan 10 mingdan o'g'irlab ketgan aldivatkashlik bo'lyapti. Bir yilda Amerikalik yashangan 60 yoshdan yuqori odamlarningki, bu shunday qo'yimchilarga elektronlik zamonaviy qo'yimchilarga qo'yilib ketish xavfi yuqorilab mengapti. 2024 yilda 28 milliard dollar pul yashanganlarning qo'lidan chiqdi, aldamchilarning qo'liga. Qonun organlari bundaqlarni tutyapti, lekin tüyüp bulamayapti. Balkim sizlarmi kundagidek shunday spam call, obo call, robo call yoki bo'lmasa har xil narsalarni topshirishlar mumkin. Telefonlarga qatnash pulini to'lamabsa, ko'rikdan yo'lda manganchaqda o'tgan to'l pulini to'lamabsa, mal linkni nima qilib to'la deydigan. Amerikaning hukumat tarmoqlarining hech qaysisi mayli IRS olsun, bajidarsi olsun yoki bo'lmasa qatnash organlari olsun, herkes sizga telefonda email xat etmaydilar. Rasmiy official pochtadan xat etadi. Ashni rostlab bilsangiz bo'ladi demakchi. Shu yashanganlarningki moliya ojizligi degan vaqtda odamlar yashangan sari azula xotirasidan ketadi, muayyan kognitiv deb qo'yamiz. Har xil bilish tuyg'ularida ojizlash, chekinish bo'ladi. Hisoblash iqtidori tuvallaydi. O'zininki fizikal qo'shdan chiqishdan sirt yana aqliy ba'zi bir narsalardanmi qiyinchilik uchraydi. Shuna bo'lgandan keyin oson olinib ketib qoladigan gap chiqar ekan. Chunki bu 70 yoshlik, 60 necha yoshlik odamlar hozirgi sun'iy aql texnikasidagi u o'zgarish taraqqiyotlardan chiqib xabarda bo'lmagandan keyin sun'iy aql bilan u buni yasab o'tib, olib yetib bag'ashligiga qo'yib ketibdi. Shunga bu gaplarni deb berishim maranglarda. Unda qarasam 60 yoshdan oshgan odamlarni anglaydigan meni leksiyarimni. Shu bunga diqqat qilish kerak ekan. Bir ikkinchisi 30 yoshli 40 yoshli odamlar ota-onalarimizga, yenimizda ota-onamiz bo'lsa, ularning pul xarjlashiga yoki ularga kelgan telefonlarga diqqat qilib qo'ysak bo'ladi ekan demakchi. Har bir ojizlikning ilib kelganini odamga baxtsizlik bo'ladi, xotirjamsizlik bo'ladi. Bo'ldi. Bugungi leksiyam o'shalar bo'lsin. Rahmat.